butun jahon hamjamiyatiga, dunyo jurnalistlariga, do'stlarimga va barcha qadrdonlarimga vasiyatnoma. Ulna gumbazdir eshigi tuyni giydin yo'q nishon. Necha gulgun pop qizlar manzil aylab dur makon. Tuyligin ochib alar xolidin olsam xabar, o'ltirarlar necha gulgun qizlar bag'ri qon. Bir Tojiboyeva o'sha qamoqxonadan chiqargan vasiyatnomasida o'zining holatini ifodalash uchun O'zbekistondagi bir mavjud ahvolni ifodalash uchun bir nimani keltiradi. UICDni bir topishmoqchi istonini keltiradi. Ming marta buklangan edi. Buklangan va juda mayda qilib yozilgan. Hamcha qog'oz yetmay qolgan yoki Mutabar xonim ichida shu qadar ko'p dardlar bor ediki, sig'dira olmayman qog'oz ichiga deb shu mayda qilib yozgan. Bu o'sha demak Qo'yliqdagi ayollar qamoqxonasini ichidagi mahbuslarni anor donalari kabi tasvirlab, o'zini shu anor donalaridan biri deb, ya'ni minglab o'zbek mahbuslaridan biri deb tasvirladi Mutabar xonim. Uzbekistan celebrates its Independence Day in Tashkent's huge stadium. The state parades its army. 17 years ago, the Soviet Union was divided up. Uzbekistan is a democracy and during elections has several candidates. But Karimov always ends up as the winner. He is the undisputed leader. Karimov, in effect, is an absolute dictator. There's no democracy in Uzbekistan. All the genuine opposition parties are banned. Karimov rules the country with an iron fist. People who don't agree with him are thrown into jail and tortured. Uzbekistan has approximately 10,000 political or religious prisoners. Human rights are seriously violated under Karimov's regime. There is no freedom of speech. Human rights activists and journalists are arrested and put in jail. You're tortured until you confess. And the torture takes extreme forms, you know, pulling out of fingernails, abuse of the testicles, smashing of the genitals, and use of boiling liquid. There are two or three definite instances of people being boiled alive. Mutabar Tajibayeva is one of the human rights activists who dared to criticize. In June 2008, she was released unexpectedly. Albatta, men mana shu O'zbekiston qamoqxonalarida o'tkazgan 970 kun tunim hamda bundan 700 kunini o'sha ayollar kolonnasi deb atalmish uya 647 jazoni ijro etish muassasasida o'tkazgan ekanman. Men ozod etildim. Xizmatdoshlarim qamoqxonalarida. Mutabar Tojiboyevaning birinchi intervyusi, qamoqdan chiqqandan keyingi birinchi intervyusi, u hali ham shu orqada qolgan o'zini qismatdoshlari, demak, qamoqxonadagi ayollarning taqdirini o'ylayotganini aytayapti. Bu ancha dadil chiqish, chunki boshqa qamoqdan chiqqan odamlar ancha ruhan cho'kib qolgan edi va Mutabar opa dadil gapirdi, qahramonlarcha jasoratli gaplarni gapirdi. Hozir Mutabar xonim umuman mana shu O'zbekiston qamoqxonasidan chiqishi bir men uchun bu haqiqiy katta bir mo'jiza. Mutabar opaning ozod etilishi bu juda ham katta g'alaba bo'lgan. Nafaqat O'zbekistonlik inson huquqlari himoyachilari uchun, balki xalqaro tashkilotlarga ham. Mutabar opa bilasizmi, katta bir simbolga aylandi. Men qamoqdan kelgan kunimdan buyon menga kechayu kunduz uzluksiz ravishda kuzatuv o'rnatilgan va shu men hozir kasalligim tufayli nogonda bir shu doktorga borishga yoki bo'lmasam qanaqadir bir tekshiruvdan o'tish uchun chiqaman. Shunda ham shu orqamdan bitta oq Nexia mashina, bitta ko'k Nexia mashina va bitta Jiguli mashinada uzluksiz ravishda har bitta mashinada 3tadan yigit meni kuzatib yurishadi. O'zbekiston hukumatining repressiv siyosati natijasida juda ko'p huquq himoyachilari,
jurnalistler, ommaviy axborot vositalari xodimlari, umuman siyosiy qarashlari nima bo'lgan, faol bo'lgan ko'pchilik shaxslar qamoqqa tashlandi va bu narsa tobora nima qilib takomillashib o'zini bir haliga eng cho'qqi darajasiga yetib kelyapti. Menga nisbatan qo'llanilayotgan qiynoqlarga noroziligim bois 28 mart kuni meni bir oylik kartsirga tashlashdi. Bir yil ichida 112 kun izolyatorda saqlashdi. Yana bu yerda nafaqat shu tor, sovuq, zax joyda saqlashdi, hattoki ular shunday qilishdiki, kuzdan boshlab menga umuman oila a'zolarim olib boradigan yo'qlovlarni, oziq-ovqatlarni, kiyim-kechaklarni ham berdirishmadi-da. Buni natijasida men yozda zonaga kirib borgan odam, qishki kiyimsiz zonaga kirib borgan odam birorta qishki kiyimsiz bir qishni o'tkazdim. Qamoqxona ayollar qamoqxonasi katta bo'ladi. Odamlar bu yoqqa bu yoqqa yurishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, lekin kartser bor. Kartser degan nima degan bo'lsa, masalan, Chexoslovakiyadan qolgan safe, da, masalan, mana shunaqa temir shuni ichiga qamab qo'ygandek bo'ladi-da. Buni sal katta, ya'ni bir kishilik hujra, shu yerda Mo'tabar xonim 24 soat o'tirish kerak. Bu iskanja emasmi? Bu qiynoq emasmi? Mana shunaqa ichiga qamab qo'yishganda Mo'tabar xonimni. Bir kun. Siz tasavvur qiling, 10 kvadrat metr xonada siqilib ketasiz-da. Bu shunaqa xonada 24 soat, na yorug' bor, na tuynik bor, na eshik bor. Shu yerda 24 soat o'tirish kerak. Va 970 kunlik qamoqxonani belki 270 kunini, 300 kunini shunaqa karsiyada o'tkazdi-da Mo'tabarxon. Shu haqda yozadi bu maktubda. Buni bilgan odam uchun bu og'ir narsa, ya'ni bilmagan odam o'ylaydi karsiyer bo'lsa kerak, ya'ni Yevropada O'zbekiston qamoqxonalari haqida tasavvur yo'q. Bu dahshatli qamoqxonalar, ya'ni odamni ezish, sindirish uchun qilingan qamoqxonalar bo'ladi O'zbekistondagi qamoqxonalar. Izolyatorda o'tirgan paytingizda xohlasangiz bir choy damlab ichalmaysiz, boshqa qilolmaysiz. Umuman berilmaydi. Keyin zonani ovqatini yeyolmayman birinchidan, ikkinchidan yeyishga qo'rqaman. Psixotrop nima aralashtirib qo'yishlari mumkin, zaharlashlari mumkinligidan qo'rqaman. Shuning uchun mana shu o'tirgan paytimda, izolyatorda qamab qo'yishgan paytida faqatgina bergan mana shu bir kusuk nonini yerdim xolos. Och qolardim. Kechqurun yotganimda hali och qolganim uchun oshqozonim shunaqa og'riq berardi, uxlay olmasdim. Bir mahalgacha uxlay olmasdan yotardim. Qani endi haligi joyda bir hech bo'lmasa mana shu mani dardimi, mani ahvolimni bir yaqinlarim ko'rishsa edi deb o'ylagan nima paytim ko'p bo'lgan. Keyin men ularga doim aytardim, men o'limni bo'ynimga olib kelganman, men o'lishim mumkin, bilinglar, agar o'lgan taqdirimda ham oldinga yiqilib o'laman deb nima qilgandim. Keyin shu oz-oz qolib ketishlarim, keyin mana shu sovuqni ta'sirida nimasida, keyin qon bosimim juda ham tushib ketdi, yana holatlar bo'ldi. Keyin hatto shunday bir nima bo'ldiki, hushimdan ketib yiqilib qoldim. Hushimdan ketib yiqilib qolgandan keyin kelib darhol ukol qilishdi, boshqa qilishdi. Qachonki ahvolim og'irligini tushunib yetishgandan keyingina, keyin mana o'sha muddatidan bir kun oldin, ikki kun oldin chiqarib turib, meditsinasiga yotkizishdi. Shunda ham menga meditsinasiga yotkizib turib, unday haqiqiy davolashni qilishmadi, faqat glukoza, vitamin quyib, hali o'zimga kelishimga naqa qilishdi. Shunchalar darajada jonim og'ridiki, men shu haligi tartib buzar deb hisoblanuvchi mahkumalardan shu tomirimni kesish uchun yordam, lezviya topib berishlariga yordam berishlarini so'radim. Noyabr oyida, shu 14 noyabrda qizim uchrashuvga borgan paytida men ahvolim juda ham og'ir edi. Men aytdim, qizim, men hali umrim tugayapti shekilli. Ahvolim juda ham og'ir. Sen ayt, mayli, men o'limimga tayyorman. Faqat O'zbekiston hukumatini qamoqxonalardagi qiynoqlar bo'yicha xalqaro sudga berishsin.
dünya jurnalistlerden, şu mana himoyam uchun kurashayotganlardan iltimos qilinglar, bu meni ölümüm özbek halkıya kandidir fayda keltirsin. Shuningdek, men yuqori idoralarga 8 varaqlik shikoyatnoma yozdim. Lekin prokuratura mansabdorlari mening qonuniy huquqlarimni himoya qilmadilar. Dunyoga namoyish qildi, aytdiki, o'zbek xotinlari zulm oldida boshini egmaydi, kishan kiymaydi, bo'ynida egmaydi va ular ham bir inson kabi hur, erkin yashashga haqli degan mujdani yetkizdi, yetkizyapti mana. Hukumatchiligi sohasida uni masalan juda katta yutuqlari bo'lmasligi mumkin, lekin o'sha rejimga qarshi turishda, shunaqangi tuzumga qarshi turishda, haqsizlikka, o'sha adolatsizlikka qarshi turishda u yaqqol namuna bo'lib o'zini hali ko'rsatdi deyish mumkin. Men oila a'zolarim, advokatlarim bilan uchrasha olmasligimni va hech qachon ozodlikka chiqmasligimni tushunib yetdim. Biz 30 ta xabar qildik. 100 ta xabar qildik. Nima uchun? Chunki buni qamagan odamlarga borib yetsin. Ya'ni bu xotinni oxuzorlari va bilasizmi, Mo'tabar xonim bitta emas. Bu shu anor donalari kabi yuzlab, minglab mahbusalardan birisi u. Agar misol uchun mana qalbimda, yuragimda qo'rquv bor bo'lganda edi, men bugun bir g'alabaga erishmagan bo'lardim. To'g'ri, men hozir oqlov hukmi bilan chiqmadim, lekin ular majbur bo'lishdi. Meni qo'yib yuborishga majbur bo'lishdi. Bu da kim? Bu kim? Nevaram shu hozirga qolsa. Bitta. Yo, bitta o'zi. Sal chiroyliroq kiyintirib qo'y, iltimos qilaman sendan. Opke, menga kerak. Siz o'zin turmaniyadayken özlediniz mi onları? Nevara, men qamoqqa olinganimdan keyin 40 gundan keyin qizimi to'ydan keyin 40 gundan keyin qamalganman. Bu nevaram men qamoqdalik paytimda sutim tugagan paytda tosh turmada o'tirgan paytimda tug'ilgan. O'zbekiston qamoqxonalarida qiynoqlarni amalga oshirganlarni mening nomimdan xalqaro sudga beringlar. Mo'tabar Tojiboyeva. Xalqaro Amnesty International tashkiloti meni vijdon tutquni deb e'lon qilgan dedim. Va aksiya boshlashgan. Mana shu boshlangan aksiya bo'yicha dedim. Shu aksiyaga qo'shilgan haqiqat uchun kurashuvchi, adolat uchun kurashuvchi har qanday inson menga nima yozishi mumkin dedim. Men hozir u xatlarni ko'rsatishim mumkin. Meni suhbatga chaqirib, shunaqa sizga qayerdan kimlar yozishi mumkin deyishgandan keyin men shu gaplarni aytdim. Aytganimdan keyin ular aytishdi, siz ketayotgan paytingizda bu xatlarni berib yuboramiz deyishdi, lekin nima uchundir men qamoqxonadan kelayotgan paytimda siz doim bizning hayolimizdasiz. Bu kelgan otkritkalar, xatlarni menga umuman ko'rsatishmadi ham, berishmadi ham. Lekin mana bu xatlar shu oilamizga kelgan. Ya'ni meni farzandim, meni jigarlarimni bizni yolg'iz emasligimizni bildirish uchun jo'natilgan otkritkalarni hammasini yig'ib qizim shu nimada saqlagan ekan. Mana bularni, o'sha xatlar, otkritkalar hammasini ehtiyotlab olib qo'ydim. Bular endi kelajak uchun juda katta nimalar. Shu maktublarni yozgan insonlar, shu Mo'tabar Tojiboyevani kimligini, Mo'tabar Tojiboyevani olib borgan faoliyatini to'liq bilmasalarda, aynan inson huquq himoyachisi sifatida, jurnalist sifatida diktator tuzumiga qarshi